Bahodirjon, mashina purishlar sinmaydi. Matiz deysizmi? Qoplab qo'yganmiz. Ayazda to'kib beraman. Hilini tanlab minib ketaverasiz. Bo'pti, klient kelib qoldi. Nima xizmat, uka? Aka, Matiz kerak edi. Bozorda eng ishonchli deb sizni oldingizga olib keldim, tanishim. Aka, ko'p aldanib qolganman-da. Uka, menga ishonsanglar bo'laveradi. Mana Matizni manetimga saqlab qo'yganman, sizlar keladi deb. Jicha aybi bor, o'zimiznikimi bu ya? Bo'ldi, mana Matiz 10 marta dumalagan. U hech narsa emas, uka. Ishonmang, mashina purish men bilaman u. 10 marta dumalagan deyapti-yu. Aldamayapti, borini aytyapti-da. Aka, yana u yoq bu yoqlarni ko'rsating. Краска si tozami? Ma'dan bu yog'i toza. Buyog'ichi? Bu yog'ini ulaganmiz, сварка qilganmiz. Endi o'zimiznikimi bu yoq? Ha, shuning uchun. Ukajon, qara. To'rtta balon bor, to'rt xil yechib olaman. Yelkada ko'tarib olib ketasizlar, keyin o'zinglar balon qo'yib olasizlar. Kuch qanaqa? Zo'r kuch. Bo'ldi, eshikni ochib tovon to'ldirsan, to'g'rimiz ketish ishlamay qoldi. Eshigi ham ochilmaydi, chunki biror mashina. Ukajonim, biron joyga to'xtaysan, парковка qilganda g'isht olib yur, pishiq g'isht bo'lsin, tushundingmi? Nimaga? O, tagiga qo'yib qo'yib ketasan, o'zi mashina ketib qoladida. Задний yursang oldiga yuradi. Oldiga yursang задний yuradi. Lekin ishonarli, bozorda eng zo'ri. Uka, qo'ling maga yetadimi? Nimaga? Yomg'ir yog'sa lata dartib yurasan-da, дворник ishlamaydi. Keyin yaxshi qo'shiq aytadigan mashinani oldiga o'tkazib ol. Nimaga? Zerikib ketasan, magnitofon ishlamaydi, qo'shiq aytib ketadi. Hingdachi? G'ing. Motor yo'qda, ashuni tinmasdan ertalabdan kechgacha aytib yur. Xullas kalom, senga 7 ga qilib beraman, uka, давай. Ya aka, to'xtab turing-da hozir. Tanish tanish deyapsan. Hali tanish tanishdan aqib ketibdi bo'lmaydimi ish qilib? Nima deyapsan? Bozorda eng ishonchli mashina purish bo'ladi. Ammo senga ishondim lekin. Alo. Bo'ldi, bu aytib qo'yaylik, aka, o'zimiznikida ertaga hali tanish tanishdan qilib qo'yib bo'lmasin, xo'p. Yana jicha ayb bor ekan. Nima ekan? Bankdan qarzi bor ekan, oyiga 1000 dollardan to'lab yurasan ekan. 6 oy xolos, ko'p emas, uka. Menga ishonaver, uka, xo'p deyaver. Mana uka, o'zimizdanmi?